Yesa. Rahmat. Abu Lazgiga o'ynadi, Surxonchaga o'ynadi. Ana endi bitta Yevropaga sayohat qilib kelamiz. Hinchasiga bitta chiroyli o'yna bersin. Harakatda. Abu, hinchaga ham chiroyli o'ynadi. Ana endi bitta Kavkazga borib kelamiz. Lezingasiga ham chiroyli o'ynab beramiz. Hayda! Yetta! Yesa! Xizmatlaringdan mishka balon bo'ldi. Bitta chiroyli qarsak bilan kuzatib qo'yamiz. Ana endi davramizga fokusligimizni taklif qilamiz. Sizlar bitta chiroyli qarsaklaring bilan davramizga fokusligimizni taklif qilamiz. Mana ko'rib turibsiz, qo'lida oddiygina lenta. Hozir sehrgarlik